nusqamay tolmay qo'ydim endi dardni anglamay bunda yuragim og'riq sezmaydi u hech kimga ishonmaydi baxt ham janjal ham bo'lmaydi yo'q hayotimiz o'zi bir labirin o'ylovda garetsa sabring uyg'on Men o'zim emasdim, adashganlardan o'shanda ko'z yumdi men ham unutdim sevgandim endi ko'nikdan xotiramni bo'shatdim hammasi uchun men kechirdim yorug'lik ko'rindi endi aytoldim dilimni ochdim shunchaki ketdi to'ydim bas hayotimiz o'zi bir labirint o'ynaunda garetsa sabring uyg'on Ertalab uyg'onganingda kimligingni va qayerdaligingni unutib qo'yasan. Menda har doim shunaqa. Keyin seni bo'lganligi yodimga tushadi. Yana yodimga tushadigan narsa shuki, o'qishga kelganimda meni xonada kutib o'tirishlaring. Shularni o'ylab o'rnimdan turib ketaman. Kelinglar, unda menda bir yaxshi taklif bor. Sizlarni Chopin bilan tanishtiraman. Yaxshi. Eshitasam? Mayli. Yoqdimi? Yoqdi. Mayli, xayr. Haliga Firuza. Salom Sarvar. Salom. Yaxshimisan? Yaxshi. Men sovg'ani olmoqchiman. Telefoningni ber. Tinchlikmi? Xabar yuborarsan. Agar men ota-onam bilan gaplashib, institut uchun stipendiya berishga ko'ndirsam. Xo'sh. U o'qishdan ketadimi? Men haliga Senlar nima demoqchisizlar? Bu gaping bilan nimaga erishmoqchisizlar? Uni bu yerdan ketgani ma'qul. Men charchadim. Kuchli bo'lishdan. Hamma-hammasidan charchadim. O'jarlik qilma, erkak. Sen sportchimisan yoki menmi? Boramiz. Yur. Borishimiz shart.
Ravshan, o'g'lim eshikni ochdi, Lola keldi. Ravshan, men keldim. Eshikni och. O'g'lim. Ravshan. Ke o'tir. Lola. Ko'rding-ku mana, javob bermayapti. Ketganing ma'qulmi deyman. Lekin menda bitta g'oya bor. Hozir. Nima g'oya bor? Xo'sh, nima qilmoqchisan, Lola? Hozir, bir daqiqa. Seni kutlayapti. Ravshan, eshityapsanmi? Eshigini tagiga qara. Ravshan. Mabodo sizlarga biror nima kerak bo'lsa, mehmonxonada bo'laman. Rahmat. Rahmat senga. Qalaysan? Yaxshi. Nega kayfiyating yo'q? Shunchaki. Shunchaki? Senga baxt formulasini o'rgataymi? Kerak emas. Assalom. Bostirib kelganim uchun uzr. Hech qisi yo'q. Senga sho'rva olib keldim. Oyimning aytishicha bu kuch bo'lar ekan. Rahmat. Lekin shart emasdi. O'tirsam maylimi? Bemalol. Nima desam ekan? Bilaman, sen bilan juda ham yaqin emasman. Lekin bu ishni nima sababdan qilganingni aytib berishingni kutyapman. Demak, bunga yetarli sabab bor. Senga shuni aytmoqchimanki, agar senga nimadir kerak bo'lsa, men yoningdaman. Men senga nimadir bo'lishini xohlamayman. Bilasanmi, seni suvdan olib chiqish menga oson bo'lmadi. Senga katta rahmat. Arzimaydi. Kelganing uchun, meni deb shifoxonada yolg'on gapirganing va qo'rqmasdan ortimdan suvga sakrab meni qutqarganing uchun ham senga katta rahmat.
Xohlaysanmi Ravshanni umuman o'ylamasdan, eslamasdan, umuman tasavvur qilmasdan yashashni? Ha? Qanday qilib? Buni yo'l oson. Shunchaki biroz xarajati bor. Bir qarorga kelsang, aytarsan. Kutaman. Assalomu alaykum dada. Va alaykum assalom. Oyim qayerdalar? Qo'ng'iroq qildim, tusha olmadim. Ha, u shifoxonaga ketgandi. O'zini ko'rsatgani. Tinchlikmi? Sen esa tayyorlan. Sen bilan ziyofatga boramiz. Men bormayman dada. Nima? Nimaga? Nima keragi bor? Nima, sen vinochilar oldida meni sharmanda qilmoqchimisan? Men sizni manfaatingiz uchun da'vo qilmayman. Uni o'rniga onamga g'amxo'rlik qilaman. Men ham g'amxo'rlik qilyapman unga. Nimalar deyapsiz, qo'ysiz-chi dada? Sen onang kasal emas. Nima? Uni qalbi vayron bo'lgan xolos. Bankrot yoqasidaligimizdan hozirgina xabar topdi. Agar unga g'amxo'rlik qilmoqchi bo'lsang, nima qilishni yaxshi bilasan? Alo. Alo. Salom, yaxshimisiz? Yaxshimas. Uyingizga kelsam yo'q ekansiz. Sizda zarur gapim bor. Ko'rishib borishimiz kerak. Telefonda ham aytsam bo'ladi. Qizimni juda yomon qo'rqitding. Sizni deb o'ldirishlarga oz qoldi. Bo'lajak qaynonang bilan bu haqda gaplashma. Siz doim tavakkal qilasiz. Bezorlar yoki militsiya bilan. Nega bu ishlarni tashlamaysiz? Eh, Damir. Sen biram yaxshi bo'lasan. Menga aytchi, bu senga nima berdi? Ha, yashaysan, arzimagan pulga ishlaysan. Akang haqida gapirmasa ham bo'ladi. Nima, endi ablaq bo'lishim kerakmi? O'zing va yaqinlaring manfaati uchun hamma narsa qilishing kerak. Omadsizlar doim qo'lga tushadi. Balki bu meni yovuz qilib ko'rsatar, lekin buni foydasi bo'lyapti. Endi azizim, menga aytchi, bu fazilatlaring senga nima berdi? Iya, Jamshid aka. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sarvar, seni tabriklayman. Kelishingizni kutmagandim. Feroza meni ko'ndirdi. U juda ham borgisi kelgan edi. Lekin menga boshqa gap aytgandi. Undan xafa bo'lma, oxir kunlarda xayoli sal parishon. Balki bir kun bizni kompaniyaga ham borarsan. Ha, albatta. Kechirasiz, hozir meni chaqirishayotgandi. Kechangiz xayrli o'tsin. Mayli, omad tilayman. Xo'p. Yur. Rahmat. Kamchiliklar bo'lmasin. Mehmonlar nima so'rasa beraveringlar. Kecha ajoyib o'tish kerak. Sarvar, senga shu ish yoqyaptimi? Bilasanmi, qashshoqlikning bir afzal tomoni bor. Odamlar senga intilishadi. Pullaringa emas. Sarvar, har ehtimolga qarshi aytib qo'yapman. Ha, aytgancha, vino zavodlaringda ahvol yaxshi emas-ku o'xshaydi. Ha, to'g'ri. Lekin seni pullaringni deb men fikrimdan qaytdim. Bilasam nimaga? Chunki bu pullarni sen o'zing ishlab topding. Hech kimning yordamisiz?
Va hech kim maldovsiz. Ha, to'g'ri. Men faqatgina shundan xursandman. Menimcha ayb Lolada. Ravshan o'limini u xohlagandi. Yana ham bilmadim. Kasal ekanligingni nega menga aytmading? Menga unaqa qarama. Regina aytdi. Bunaqa payt hammamiz seni yoningda bo'lishimiz kerak, o'rta. Men unga ishongandim. O'rta. Men tushunmadim. Senga nima yomonlik qildimki, mendan bu narsani yashiryapsan? Hech narsa. Menda hammasi yaxshi. Sen haq eding. Ravshan Nisri meni ichitimni yeb tamom qildi. Jinursan. Nima bo'ldi? Sen shu uchun ximioterapiyaga bormayotganmiding? Nima? Ey. Bu narsaga qanday jur'at qilding? Sanjar ket. Tushunmadim. Yo'qol! Sen nega ximioterapiyaga bormayapsan? Nima? O'lish xohlaysanmi? Agar o'zing shifoxonaga bormasang, seni o'zim olib boraman. O'rta. Nima qilgan bo'lsang ham? Bu boshqa masala. Bunga hech kim loyiq emas. Hatto Ravshanim. Menga qara. Sen rostanam Reginani yoqtirib qoldingmi? Qani yur. Rayim aka, 16-chi stolga buyurtmani tezroq qilib bering. Yaxshi. Xo'p. Nilufar? Aka, yaxshimisiz? Yaxshimisan? Tanishinglar. Bu akam Sanjar. Bu kursdoshim Javohir. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Tanishganimdan xursandman. Yaxshimisan o'zing? Men ham. Rahmat, yaxshi. Unda sizlar o'tiraveringlar, men hozir kelaman. Xo'p. Rahmat. Akang shu yerda ishlaydimi? Ha, shu yerda. Yurchi. Senga nima bo'lyapti, Damir? Men bilan birga qolishni xohlamayapsan, shunaqami? Yo'q, bunday emas. Hozir hamma bo'layotgan ishlardan boshim qotib qoldi. Kechirasan. Men yaxshi yigit topdim deb o'ylagandim. Men afsusdaman. Senikida qolsam bo'ladimi? Xo'p. Faqat uxlamasdan kino ko'rib chiqamiz bo'ladimi? Mayli. Unaqada sen o'tirib tur. Men borib kofe damlab kelaman bo'ladimi? Ha, senga achiq kofemi yoki sutlimi? Sutli bo'la qolsin. Mhm.
Haykelçi qayerda? Qatar. Haykelçi qayerda? Gapir. Gapir. Davlat. Gapir. Haykelçi qayerda? Davlat. Maskar. O'ldir meni. O'ldir. Men Asalni o'ldirmoqchi emasdim. Bu shunchaki tasodif edi. Bu baxtsiz hodisa edi, eshitibsanmi? Qoch. Davlat. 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 Men senga o'xshagan qotilmasman, eshitibsanmi? Davlat. Qotilmasman. Qara. O'zingni bos. O'zingni qo'lga ol. O'g'lim. Instagramdagi xabarni ko'rdim. Oye. Meni kechiring. Yo'q, yo'q, bolam. Aksincha sen meni kechir. Sen haq eding. Aslida o'qishga qaytishingga majbur qilmasligim kerak edi. Sen nima desang, shuni qilaman. Nima xohlaysan, o'g'lim? Men bu yerdan ketishni xohlardim. Uzoq uzoqlarga. Xo'p. Chet eldan senga boshqa oliygoh topamiz. Londonda tanishim ham bor. Agar xohlasang, o'qishingni o'sha yerda davom ettirishing ham mumkin. Xo'p, oy, katta rahmat. Siqilma bolam. Hammasi yaxshi bo'ladi. Jon mehr bilan derazadan boqib, har doim umid bilan rasm chizardi. Har rasm chizganida mehr bilan, hayotga umid bilan chizardi. Chunki Jon har safar chizganida hayotning yorqin nurlari bilan, hayotning yorqin ranglari bilan rasm chizishda davom etardi. Lekin rasmni oxiriga yetkaza olmasdi. Chunki u bu hayotda boshqa yashamasligini bilardi. Lekin u baribir umid bilan rasm chizardi. Agar shu rasmni oxiriga yetkazganida edi, uni yanada yashashga ishonchi ortgan bo'lardi. Hayotning yorqin ranglari va estetik zavqi. Senga bu yerda choy berishyaptimi? Bu yerda nima qilyapsizlar? Shunchaki shifoxonaning choyini yaxshi ko'raman. Bu senga. Rahmat. Ahvollar qalay? Yaxshi. O'tir. Xush kelibsizlar. Rahmat. Ravshan, bu yerda nima qilyapsan? Hey! Nima? Mendan qutulmoqchi bo'ldingmi? Ha? O'zingni bos. Menga qara, men ham bu yerdan ketib yormoqchi edim. Men ham jonimga tegdi hammasi. Lekin sizlarni o'sha ahmoqona Instagramdagi xabarlaringizni deb meni hech qaysi institut olishni xohlamayapti. Hey! Senday ablaq qotilni kim ham o'qishga olardi? Nima ko'ning joyiga tushdimi? Senichi? Biz hech narsa tarqatmadik. Shunaqa degan? Unda kim? Kim unda kim? Ravshan, o'zingni bos. Lola, bizga berilgan ma'lumotlarga ko'ra, siz Ravshan bilan hammadan ko'p yaqinroq bo'lgan ekansiz. Bu ma'lumotni tasdiqlaysizmi? Ha. Thank you.
Çok rahmetsiz. Sen benim için katil emas. Xalas korsun. Nima deb o'ylaysiz? Uni kim o'ldirgan bo'lishi mumkin? Bilmadim. Oye. Telefonlar ham o'chiq. Tövbe. Alo, eshitaman. Alo, assalomu alaykum. Biz ichki ishlar bo'limidamiz. Bugun tongda oyingizni qo'lga olishdi. Agar imkoni bo'lsa, bugun kechgacha bir kirib ketishingizni so'ragan bo'lardik. Rahmat, sog' bo'ling. Xavotir olma. Hammasi yaxshi. Aniqmi? Ha. Lekin ba'zi insonlarni meni mashhurligimdan foydalanib birga rasmga tushishini hisobga olmaganda hammasi yaxshi. Unda yaxshi. Tavba qildim. Bu o'qishda qanaqa talabalar o'qiydi? Biri tovlamachi firibgar bo'lsa, yana biri ustas farang qotil. Boshqasi esa dori furushning qizi. Bo'ldimi? Gaping tugadimi? Agar ruxsat bersang, men Alina oldiga borishim kerak. Davlat. Yana u bilan do'stlashib oldingmi? Shunaqa. Bo'ldimi? Ketsam bo'ladimi? Oyim senga nima dedi? Hamma aytayotgan gap. Yaxshimisan? O'qishlaring yaxshimi? Rostdan ham oying dori furushmadi. Nima bo'lgan taqdirda ham? Seni onang qamalganligiga yoki meni otam qilgan ish uchun
Bu narsalarga sen bilan biz javob bermaymiz-ku, to'g'rimi? Bo'pti. Senga qanday yordam bersak bo'ladi? Menga pul kerak. Oyimni ko'rgan borishim kerak. Menga pul berib turinglar. Albatta. Qo'yib beringlar. Mana bu pulni ol da, oyingni borib ko'rib kel. Taksida bor. Madina. Nima deysan? Seni puling yo'qligi uchun ziyofatni bekor qildingmi? Yo'q. Bu seni ishing emas, azizam. Otdan tushsang ham egardan tushmaysan. Bu shunchaki ziyofat-ku. Lekin bora olmayman. Uni ustiga onamni tug'ilgan kunlari. Ah, yo'g'i. Taklif qilganing uchun katta rahmat. Qizim. Xavotir olma, boraver. Oyjon. Balki hammamiz kafeda nishonlarmiz, ha? Yo'q. Rahmat o'g'lim. Bularni to'lash uchun bizni cho'ntagimiz ko'tarmaydi. Hech qisi yo'q. Kafening egasi dadamni do'sti. Bemalol boraveramiz. Oyjon, siz bunga loyiqsiz. Qani, ketdik. Rostdanmi? Albatta. Yana kimni chaqiramiz? Balki Sanjar ham borar, ha? Oilamiz davrasida hamisha unga joy topiladi. Lekin u rozi bo'lmaydi. Taklif qilganing uchun rahmat. Albatta boramiz. Mana, rozi bo'lishdi-ku. Taxla endi. Bo'laqo faqat. Tezroq. Mana nima uchun haydovchini oyim ortimdan kuzatib yurishga qo'ygan ekan. Damirni ortidan tushganlar ham shular bo'lsa kerak. Nima qilsam ekan? Uyga kirishim xavfli. Yaxshisi Damirga telefon qilaychi. Xohlagan hamma narsangizni oldingiz. Va'dangizni ustidan chiqing endi. Bu oddiy ish emas, menga vaqt kerak. Yana qancha vaqt? Ye. Ye. Qirolichani o'zlari? Yaxshimisan? Marhamat. Sen bu yerda nima qilyapsan? Senchi? Men senga necha marta telefon qildim. Faqat band edi. Kim bilan gaplashayotganding? Kompaniyaga qo'ng'iroq qilgandim. Uyimni atrofida qanaqadir g'alati odamlar, g'alati mashinalar turibdi. Qo'rqanimdan bu yerga keldim. Senikida qolsam bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Ke? Rahmat, Damir. Damir, faqat senga ishonaman. Arzimaydi, qaligi sen... Bu kimni xonasi?
ki? Juda soz. Qani? Uyingda men mehmon bo'lsam Damir, nonushta tayyorlamaysanmi? Menga shirin-shirin ovqatlar tayyorlab ber. Sen esa borib qahva damla Gafur. Hozir. Telefonimni olvali. Bo'ldi. Nima qilyapsan? Hech narsa. Yo. Men chiqmayman. Regina, eshikni och. Bu meni xonam. Menga shu yer qulay. Oyingni xonasida o'zing uxlashing mumkin. Qizil ahmog'an-ku. Regina. Kiryapman. Damir. Men bu yerdaman. Ketdik, nonushta qilamizmi? Nonushta tayyorlabsan-ku. Baribir onam yo'qliklari bilinyapti. To'g'ri. O'zi ulardan xabar bormi? Qachon kelarkanlar? Yaqin kunlarda. Kelib qolishar. Qayerli tong. Xariga 1 2 3. Ha, nonushta qilamizmi? Qilamiz. Ketdik. Bu yil sevishganlar kuni g'ayrioddiy bo'ladi. Va men sevishganlar kunini tashkillashtiraman. Zo'r. Teskari ziyofat. Albatta. Bu bayram anchadan beri zerikarli, ahmoqona shirinliklar, otkritkalar bilan nishonlanayotgandi. Biz qizlar esa xuddi qo'g'irchoqlardek salonlarda soch turmaklab, shunga o'xshash narsalar bilan vaqt o'tkazardik. To'g'risi bulardan charchadim. Menda bir ajoyib fikr paydo bo'ldi. Bu bayramga hamma o'zi bilan nimadir borish kerakmi? Ha, shunday. Ya'ni kimdir shirinliklar, yana kimdir ichimliklar. Men esa kechaning qirolichasi bo'laman. Shunchaki dam olaman. Naqadar ajoyib. Qo'yaver, biz o'zimiz nishonlaymiz. Ha, shunaqa qilamiz. Unda e'tibor bermaymiz. Sizlar ham ziyofatga borasizlar. Yo'q. Ular borishmaydi. Ziyofat sen uyingda bo'layotgan yo'q shekilli. Seni ham uyingda bo'layotgan yo'q. Agar xotiram pand bermayotgan bo'lsa, seni uydan dorilarni deb haydashganda. Qachondan doriga qarshi bo'ladigan bo'lib qolding? Men sotqinlarga va qotillarga qarshiman. Tushunmadim. Sen nega ularni yonini olyapsan? Men tushuntirishga majbur emasman. Bo'ldi. Hammasi yaxshi. Xo'sh. Qayerga boramiz? O'ylab ko'rish kerak. Ha. Madina. Senga nima kerak? Senga aytadigan muhim gapim bor. Meni senda hech qanaqa gapim yo'q. Qo'ysang-chi, Madina. Bu gapni senga aytmasam bo'lmaydi. Sen meni qolaversa, do'stlarimning hayotini barbod qilding. Men sendan nafratlanaman. To'xta, Madina. Qo'yvor. Senga stipendiyani bekor qilishmaganini aytmoqchi edim.